Assalomu alaykum aziz muxlis, kanalimizga xush kelibsiz. Yor biyo deb ichimda aytib keldim, bejizga emas. Ey yor biyo, dildor biyo. Bilasizlarmi shunaqa baxtli insonman-da. Siz sog' bo'ling. Sog' bo'lsin. Baxtingizga hamisha sog'-salomat bo'ling. Dubayda sizlashtiryapmiz. Farzandlarim ham xursand. Siroj, Mehroj. Bollaga zo'r maslahatlar beribdi. Iloyim, shu maslahatlarga quloq solsa, ingliz tilini o'rgansa, ustoz rahmat, sog' bo'ling. Oson yo'llarida endi. O'zimiz aslida obligin bilib o'rganganmiz-da. Ingliz tilini mana shuna o'rganish. Зато нельзя стесняться. Это постоянно надо общаться. Я всем уже не нахожусь. Алейкум салам. Говори как будто. Xudo xohlasa mana Toshkentga qaytyapmiz. Yulduz opa, Usmonova, Yulduz Turbiyeva. Xo'jara Abdullayeva ham bor bizda. Так что Toshkentda ko'rishguncha o'rtoqlar.